Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kelini va nabirasini qudasinikida qoldirgach uyga qaytarkan, xulqi chatoq oltin sochning uyda yashayotganiga afsuslandi. Yetib kelganidan keyin ham ko'ngli bo'lmay, faqat majburlikdan tepaga chiqdi. Oltin soch kvartirasiga ko'tarilarkan, Sidiqmat akaning miyasi qizib borardi. U essiz, shu paytgacha Layloga kvartira olib berishim kerak ekan. Bolasi bilan sarson bo'lmasdi deb o'yladi. Hozir qizining uyiga, nursiz bir joyga, islovotxonaga kirayotgandek kirdi. Qizi egniga endi yengli, bo'g'zi ancha yopiq, biroq yopishtirib rasmli mayka kiyib, qabarib ko'ksini ko'z-ko'z qilib o'tirardi. Xuddi doriga o'rganganlarni xumori tutsa, ko'ziga hech nima ko'rinmay, atrof bilan ishi yo'qdek edi oltin soch. Uning maishati buzilgandi. Sidiqmat aka avval kelganlarida ham qizining suyuk oyoqligini pastdagi kampir aytib, bir kechasi baland bo'yli davangir chiqib ketganini aytganda ishonmagandi. Mana oqibat. Oygul opa xona derazalarini ochib qo'ygan, har xil yoqimsiz narsalarning hidi biroz yo'qolgandi. Oltin soch ham dadasidan qo'rqib, odamga o'xshab qayta kiyinib chiqdi. Sidiqmat aka qizining yengil tabiatligini bilardi. Lekin shunda ham indamasdi. Uning aqli kirib, etagini yig'ishtirib olishini kutdi. Ammo oltin soch bu kechirimlarning hech birini oqlamadi. Sidiqmat aka uyilgan qovoqlarini ochmay uxlagani kirib ketdi. Ammo qani endi ko'zi ilinsa, tuni bilan ertalab qiziga nima deyishini o'ylab chiqdi. Ertalab nonushtadan oldin oltin sochini yoniga chaqirdi. Sen bu yurishingda bizni Toshkentga ham kela olmaydigan qilasan. Maqsading nima o'zi? Nimani xohlaysan? Yo biror tilagingni bajarmadimmi? Biror narsadan kam qilib o'stirdimmi? Kechay desam bolamsan. Kechmay desam o'zing majbur qilyapsan. Otasining gapini eshitarkan oltin soch yig'lab yubordi. Dada, bu endi boshqa qaytarilmaydi. Meni ham tushuningda, axir farzand ko'rolmasam, kimga ham keragim bor. O'zimni nima bilandir o'tishim kerak-ku. Bu yog'i sizlar mendan uzoqdasizlar. Uyga bora olmasam, Nurullo oqin o'ldiradi. Yolg'izlikka bir o'zim ko'milib o'tiraymi? Oygul opa gap qo'shdi. Ayb o'zingda. Men senga eringdan ajrama, bola tug'ib ber, abort qildirma dedim. Unamading. Yoshman. O'ynab qolay deding. Baribir sevmasdim. Sidiqmat aka hali ancha gapirmoqchi edi, biroq qizining ko'z yoshlarini ko'rib indamadi. Bolasi-da baribir joni achidi. Bo'ldi yig'lama. Chamasi bu yerga ham sig'maysan shekilli. Yo xorijga jo'natayman. Uzoqda bo'lsang, qilgan noma'qulchiliklaringni ko'rmayin ham, kuymayin ham. Meni Rossiyaga yuboring, deb yalindi oltin soch. Ho, u yerda ham bilganingni qilib yurasanmi? Deb norozi gap qo'shdi Oygul opa. Ada, Krasnoyarskda Misha aka bor. Qo'lingizda ishlagan. Ha, bilaman. Dedi Sidiqmat aka o'yga cho'mib. O'zim mutaxassisligim bo'yicha ishlab, biroz havo almashtirib kelsam-chi. O'shalarga qo'ng'iroq qiling, deb oltin soch o'rnidan turib oyna tarafga qarab qoldi. Sidiqmat aka baland bo'yli beo'xshov kiyingan qiziga qaragisi ham kelmay gapirdi. Boshqa iloj ham yo'q. Men hozir. U Mishaga qo'ng'iroq qilish uchun narigi xonaga chiqdi. Oygul opa nasihatga o'tdi. Misha aka adangni hurmat qiladi. Yana yaltoqlanib, duch kelgan yigit bilan tanishib obro'yingni tushirib yurma. Oyi, Toshkentda ham, Turkiyada ham qadrimni bilib yashadim. Yo biror qo'shni mendan arz qilib chiqdimi? Bular do'stlarim. Menga bittasi qo'lini tekkizib ko'rsin. Hay hay, o'zingni bos. Deving qo'zib qoladi. U yerlarda Misha katta davralarga olib chiqsa, or g'ururingni saqla. Yaxshi ko'rsang, e'tiborlilar bilan do'stlash. Tushundingmi? Ayollik qadr-qimmating bir pul bo'lsa o'lganing. Gap so'z hamma joyda yomon, dedi Oygul opa ko'z yosh qilib. Oyi, hali men haqimda xuddi keliningiz orqasidan eshitayotgandek maqbul gaplarni eshitasiz, deb oltin soch divanga onasining yoniga cho'kib uni quchoqladi.
Ona bola bir-birlarining pinjiga kirishdi. Nahot qizim sen shu gaplarni aytayotgan bo'lsang, Layloga hasading kelyaptimi? Hasadim emas, havasim keladi. U chindan hurmatga sazovor kelin. Faqat men unday bo'la olmayman. Menga buvimlar ruscha tarbiya berishgan. O'zingiz bilasiz. Ha, rost. Sening tarbiyangda buving va buvang bosh qotirishgandi. Oygul opa erining holidan xabar olmoqchi bo'lib o'rnidan turdi. Lekin kirishga yuragi dov bermadi. Irshayib o'tirgan qiziga negadir o'qraydi-da, gapirgisi ham kelmay oshxonaga o'tib ketdi. Sidiqmat aka nihoyat Mishani qidirib topdi. Vaziyatni tushuntirib, 2 kun ichida yakkayu yagona qizini xuddi badarg'a qilgandek Krasnoyarskka jo'natib yubordi. Oltin sochning qilqlaridan bezigan Oygul opa ham yengil nafas olgandek bo'ldi go'yo. Ammo oradan 3 kuncha vaqt o'tgach, Misha Sidiqmat akaga qo'ng'iroq qildi. Sidiqmat aka, qizingiz juda sho'x ekan, dedi u biroz xijolat chekib. Uning shaxsiy hayotini nazorat qila olmayman. Bu yerda hamma narsa ochiqchasiga. Bir nima bo'lsa mendan gumondor bo'lmaysiz. Bilaman, ammo qizim o'ziga pishiq. Shuning uchun uzoq demay, uni sening yoningga jo'natgandim. Qizimning sog'ligidan xabardor bo'lib tur, iltimos. Nimalar deyapsiz? Bu tomonidan aslo xavotir olmang. Oltin sochga yaxshi turar joy va ish topib berdim. O'zimning qo'l ostimda ishlayapti. Rahmat. Yaxshiliklaring mendan qolib ketmaydi. Misha oltin sochning baquvvat, ammo kelishgan qaddi-qomati va biroz behayo nigohlarga suq bilan termilarkan, dilini bu jonsarak qushchani qo'limga o'rgatib olsam-chi, degan shum xayol tilib o'tdi. Ammo shu zahoti Sidiqmat akaning gaplari esiga tushdi-yu, birdan shashtidan qaytdi. Tiyiqsiz istaklarini deb, necha yillik qadirdoni Sidiqmat aka bilan xafalashib qolish ahmoqlikdan o'zga narsa emas edi. Yaxshisi, oltin sochni biror puldorroq o'rtog'iga tanishtirib qo'yishni diliga tugib qo'ydi. Shunday qilsa, ikki tomonlama munosabatni mustahkamlagan bo'lardi. Shunday qildi ham. Osiyo go'zallariga ishqiboz bo'lib yuradigan Sergey Borov degan o'rtog'i bilan qizni tanishtirdi. Borovning Krasnoyarskida bir nechta taxta tilish sexlari bor edi. Sergey, oltin sochni xafa qilma. Yaqin qadirdonimning arzanda qizi bu, dedi. Sergey oltin sochga mulozamat qilarkan, uni osongina qo'lga kiritaman deb o'ylagandi. Ammo ko'p o'tmay, xayollari naqadar bema'ni ekanligini sezdi. Oltin soch kutilmaganda o'zini juda sipo tuta boshlagandi. Yigitning nazarida u oson sotilmaydigan qizlar toifasidan edi. Oltin sochning oldin noz karashma qilib, so'ng jiddiy qiyofaga kirib olishi Sergeyni tobora o'ziga rom etayotgandi. Restoranmi, konsert, teatrlarga Sergey yonida sipo kiyingan, qosh ko'zlari qora, qoramag'iz, qarashlari o'tkir qiz bilan paydo bo'lishi tanishlarida qiziqish hosil qilib, usiz yolg'iz borgan vecherinkalarda partnyorkankani deb so'raydigan bo'lishdi. Sergey unga turmushga chiqishini taklif qildi. Men sizni sevaman va bir umr shunday bo'lib qoladi, dedi so'ng ohista. Sizchi, siz menga befarq emasmisiz ishqilib? Men sizni birinchi bor ko'rganimda yoq yoqtirganman, azizim. Faqat to'y deb shoshmaylik, iltimos. Nega? Uydagilar roziligichi? Yaxshi, bugunoq sizni ota-onam bilan tanishtiraman. Menikilardan rozilik olmaysizmi? Albatta olamiz. Ertaga yoq biz Chimkentga uchishimiz mumkin. Azizim, siz ota-onam bilan uchrashing. Ular nima deysa shu bo'ladi. Oshiqlar bir-biriga termilib jim bo'lib qolishdi. Oltin soch telefon orqali onasiga turmushga chiqayotganligini aytganida, Oygul opa yuragini ushlab, go'shakni Sidiqmat akaga tutqazdi. Qizingiz erga tegayotganmish, dedi holsiz. Sidiqmat aka hovliqib go'shakni qulog'iga bosdi. Bir pasta kimni topding? Dedi qiziga dag'dag'a bilan. Sergey Borov degan biznesmen bir yigitni Misha aka yaxshi taniydi. Ada, iltimos, rozilik beringlar. Hovliqma, avval Misha bilan gaplashay. Oradan biroz vaqt o'tgach, Sidiqmat aka hech narsadan bexabardek Mishaga qo'ng'iroq qilib qizining hol ahvolini so'radi.
Misha hovliqib uning so'zini bo'ldi. Eshitmadingizmi? Oltin soch turmushga chiqyapti. Uni biznesmen Burov bilan tanishtirgandim. Yoqtirib qolibdi. Qizingiz endi Krasnoyarskning eng boy xonimlari qatoriga kiradi. Tabriklayman.